الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد ولد آدم وعلى آله وأصحابه أجمعين فصل في شرف نسبه صلى الله عليه وسلم وكرم بلده ومنشئه نبي صلى الله عليه وسلم نسب لارنين شرف لئي كان وكشي تولد طبقا يرد unib o'sgan yer mukarram ekani haqida alloh taolo ulug'lab qo'ygan joyda tug'ilganlar alloh taolo ulug'lab qo'ygan yerda unib o'sganlar alloh subhana va taolo sharafli qilgan ya'ni obro'li va mukarram qilgan nasabdan kelib chiqqanlar فمما لا يحتاج إلى إقامة دليل عليه ولا بيان مشكل ولا خفي منه نبي صلى الله عليه وسلم نسب لنا شرف لإكانا أجنجن رسول الله عليه الصلاة والسلام أولاد لنا شريف لردين بزد طولة لردين لا سيد لردين وكش سيد بوغا سيد ولد آدم بوغا لردن. avlodlarini sayidlar deyiladi va shariflar ham deyishadi biz diyorlarda sharif emas bizni diyorlarda saidlar deyish bor to'ralar deyish bor xo'jalar bor xo'jalar deb ko'pincha sahobalarni fotihlarni avlodlarini aytishgan saidlar deb ularni orasidan ayni imomi hasayn imom husaynga avlod bo'lganlarni aytishgan bizni diyorda odatda sayidlar to'ralar deb odatda yo imomi hasan yoki imomi husaynga borib taqaladigan ajdodlari shulardan bo'lgan avlodlarni aytishgan arab diyorida sayidlar deyish bor sharif shariflar deyish bor ashrof deydi bu yerda mashaha bor misr qohirida mashhaha ya'ni azharni mashyahasi bor shuni oldida naqobatul ashrof degan alohida de, muassasa bor shariflarning naqobasi naqoba degan endi markazi deganga o'xshaganda endi payg'ambar avlodlarining nazorat yoki shu nazorat muassasasi deb tushunsala man bir ish tushib borganman o'sha yerga u yerdagi o'sha naqobani ulamolari bilan yetakchilari bilan gaplashib tanishganmiz biz diyorda bir tadqiqotchilardan bittalari universitetdagimidekin yoki akademiyadagi katta tadqiqotchi olimlardan bittasini iltimos qilganda man borib o'sha ular bilan e, bir ba'zi narsalarni o'rganib kelganman aloqa tiklab berganman ular bilan bularni o'rtasida o'shanda bir kitob ham bor ekan alohida shu nasabi sharifni yozib qo'yishgan keyin o'sha naqobaga borganimda man bildimki u yerda naqobada butun dunyo bo'yicha şey, san'atlar bor ekan masalan biz o'zimiz diyorda saidman deganlar to'raman deganlar bor ammo shajarasini hamma ham bilmaydi shajarasini dadasi opa otasini biladi uni u yog'ida bilmaydi ba'zan yolg'on shajaralar bor ba'zan adashib ketgan chalkashib çel, ketganlar bor o'shalarni bu naqobadagilar yaxshi bilarkan bularga ki masalan kimiki o'zini shajarasini taqdim qilsa o'sha shajara to'g'rimi noto'g'rimi imomi hasanga boradimi imomi husaynga boradimi qaysi san'at bilan kimlar orqali borladi hammasini bular bilib beradi mabodo noto'g'ri joyi bo'lsa bu mana bu joydan boshqa avlodga o'tib ketgan mana bu joydan noto'g'ri qo'shilgan pistonchi deb bular aytib bera olarkan chunki bular o'sha nasablarni juda ko'pini tadqiqot qilib o'rganishgan kitoblar ham yozishgan bu to'g'rida bizni ba'zi ustozlarimiz bor bu yerda o'sha ashroflardan bularda shunday odat borki mana shu misrdagi ularni avlodlarini eng katta yetakchisi bo'ladi bitta hozir <laughs> masalan bularni biz aytayotgan <laughs> shayxlarimizni ashroflardan hozirgi avlodning oqsoqoli iskandariyadi to'qsonga borganmi shunaqa o'sha avlodni bola tug'ilishi bilan nomini qo'yadi shahodatnomani oladi tug'ilganligi haqida to'g'ri o'sha amakini oldiga borishadi amaki <laughs> shajaraga qo'shib qo'yadi masalan maryam tug'ildi ahmaddan ahmad sharif mahmud sharifni o'g'li mahmud sharif abdulloh sharifni o'g'li va hokazo ketdi imom hasan imom ustonga boradi shunaqa yangi yani bola tug'ildi darrov borib o'shu kishini oldiga borib ro'yxatdan o'tkazishadi shu avlodma avlod keladi asrlardan beri qo'llarida shajarasi ham bor va u shajara butun avlodda tarqatilgan iroqda ham o'sha ashroflar alohida o'zlarini avlodlarini saqlaydi arablarda ilgaridan nasabga e'tibor baland bo'lgan nasabga e'tibor baland bo'lganidan nasab bilan faxrlanish darajasiga o'tib ketishgan nasab bilan kamsitish darajasiga o'tib ketishgan ilgarida qabilachilik o'shandan kelib chiqqan keyin islom o'sha narsani qoralagan ya'ni nasab bilan faxrlanishni qoralagan rasuli akram alayhivam va nasab bilan kamsitishni qoralaganlar arab ajabi ustidan oq tanlik qoratanlikni ustidan hech qanday afzalligi yo'q faqat taqvo bilan degan qoidani qo'yganlar o'sha haligi taassubni yo'qotish uchun qabilachilikni yo'qotish uchun lekin asli nasabni sharafliligi bor lekin o'shandan kishi kibrga ketishi joiz emas o'shandan kishi birovdan o'zini afzal bilishi joiz emas ammo nasabni zotida sharafli bo'lishi boru chunki baro. qobildan qobil yaxshiligi aniq qobilni bolasidan qobilni bolasi yaxshi odam bolasi bo'lib chiqadi o'z o'zidan nasabdagi o'sha sharaflilik afzallik poklik bor yoki nikoh bilan bo'lgan bilan nikohsiz bo'lgan yoki nikohi shubha bilan bo'lgan holatda bo'lgan farzandni albatta farqi bo'ladi zinodan bo'lgan odamni nasabi otasiga nisbat berilmaydi va hokazo shuning uchun u nasabni sharafliligi bor lekin shundan kelib chiqib odam ajratish yo'q ammo sharafni sharafni o'zi bor uni fazli bor agar shunday bo'lmaganda Ta alloh taolo payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni eng yaxshi avloddan eng yaxshi avloddan tanlab kelmasdi to'g'ri kelgan kimdan bo'lsa tug'ilgan bo'lardilar sharafni saqlagan alloh taolo rasululloh sharaflarini Ta bu o'zlari ham payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom ahlul abaa deyiladi fotima roziyallohu anhu hazati ali imom hasan imom husaynlarni qo'yib ustilariga o'zlarini ridolarini yoki o'sha ustilaridan yopadigan choponlarini tashlab turib ey olloh mana shu meni ahli baytim deganlar duo qilganlar haqlariga shu ahlu aba deyiladi ahli rido ahli deganya'ni ularni alohida ajratib o'tganlar o'zi ayollari ham ahllaridan lekin nasab sifatida ahlilari shular ajratganlarini boisi o'shalarni mas'uliyati alohida sharafi alohida iroqda ham xuddi shu narsa anana davom etadi shu nasabga e'tiborli bo'lish bu bizni diyorlarda ham bo'lgan arablarda o'ta baland bo'lgan e, hatto o'sha taassuf darajasiga çıka, chiqqan islom uni qoralagan ammo nasabni saqlashni pok saqlashni sharafli saqlashni tavsiya qilgan buyurgan iroqdagi ba'zi ahli baytlar bolasini tili chiqishi bilan birinchi bo'lib nasabini yodlatadi abu bakr siddiqni bitta laqablari ham nasab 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 nasabshunos degan osha roziyallohu anhu ham nasaba bo'lganlar arablarni nasablarini yaxshi bilgan bitta o'zini emas butun qurashni nasabini bilgan arablarda bu narsani e'tibori o'ta baland bo'lgan oilani pokligini saqlash uchun nasabning pokligini saqlash uchun maxsus shu zehni yaxshi shunga e'tibor qilgan odamlar o'rganganlar bo'lgan bakr siddiq va voh osha roziyallohu anhu olti yoshda rasul akram alayhi vassalomni oldlariga kelgan paytida buxoriyni rivoyatida olti yosh o'n olti yosh degan rivoyat ham bor lekin buxoriyni rivoyati o'sha olti yoshda butun arablarni nasablarini yoddan bilgan bo'lgan va bir qancha qasidalarini yoddan bilgan bo'lgan arablarni mashhur qasidalarini yoddan bilgan nasablarini yaxshi bilgan bo'lgan o'ta aqli o'tkir qiz bo'lganlar oysha roziyallohu anhu hozir xususan otalarida shu şu shu xususiyat bo'lgan nassoblik bo'lgan shuning uchun qizlarda şun, shuni olganlar hozirgacha o'sha arab e, diyorlarida xususan iroqda ahli baytlar bolasi tug'ilishi bilan tili chiqishi bilan birinchi nasab latadi sen kimsan muhammadman dadang kim ahmad dadasi kim, kim? bilmayman ayt qani muhammad ibn ahmad ibn abdulloh ibn abdu karim kit said fulon ibn said fulan said fulan sd fuon imom hasan o hung boradi shunday qilib saqlab kela hozirgacha ba'zi bizni iroqli darsdoshlar bor edi shular aytishardi u ham o'zi ahli baytdan edi bizda deydi o'sha bizni qabilalarda deydi bola tug'ilishi bilan tili chiqishi bilan birinchi yodlailian narsa fotihadan keyin nasab birinchi bo'lib nasabini yodlatamiz hammaga deydi shunday oilalar bor bizni oramizda degan endi o'zini aytolmaganu bizni oila atrofimizda shunday oilalar bor degan ana shunday qilib saqlab kelishadi nasabni va sharafni saqlab kelishadi bizni yorlarda ham bor shajaralilari ham bor ba'zilari alloh hammalaridan rozi bo'lsin biz o'zimiz bilgan andijonda bir qancha to'ra avlodlar bor said avlodlar bor namanganda bor ba'zilarini o'sha ahli fazillarini ko'rganmiz nasab shariflarni ya'ni shu payg'ambar avlodlarining o'ziga xos bir xususiyatlari fazilatlari bo'ladi axloqlarida o'ziga xos bir joziba o'ziga xos bir fazillar bo'ladi uni uh, hamma ham payqamaydi yaqinda biz umraga borganda ham madinada ham o'sha ahli baytlardan ko'rishdik ba'zilar bilan o'sha ah ahli baytligi bo'rtib ko'rinib turadi axloqidan tabidan shuning uchun nasabi nasablarining sharafliligi deyapti sharaf sharaf qayerdan kelib chiqadi u palonchi pistonchi deb nomini uzun aytgan bilan sharafli bo'lib qolmaydi sharaf nasabni sharafi qayerdan kiradi o'sha nasab egasi ya'ni ota sizni nasabingizni egasi uni otasi Onu uning nasabini egasi oxiri odamga boradi hammasi o'sha nasab egalari otangiz uni otasi uni otasi shular qanaqa odam bo'lgan dindor axloqli ibodatli pok odamlar bo'lgan bo'lsa nasab sharafli bo'ladi aksincha bo'lsa sharafsiz bo'ladi nasabning sharafi nasab egalarining pokligidan kelib chiqadi vasharof nabiy alayhiva nasablarining sharafliligi va balad yurtlarining mansha deb unib o'sgan joylari degani unib o'sgan yerlari va yurtlarining mukarram ekani dalil talab qilib bo'lmaydigan narsal dalil talab qilmaydigan narsa hech kim unga dalil talab qilishga ehtiyoji yo'q shu darajada aniq shu darajada musallam taslim bo'lingan narsalardan biror mushkulni yoinki yani maxfiy qolib ketgan biror narsani bayon qilib u kishining nasabi sharafli ekanini yoki yurtlari mukarram ekanini isbotlashga ehtiyoj yo'q nimaga desa faina sollallohu alayhi vasallam nuqbat bani hashim banu hoshimdan tanlab olingan intihob a biz intihob deb saylovda saylanishni aytadi nuhba degani saylab olingan kishilar degani nuqbatu ani banu hoshimning saylab olingan tanlab olingan kishisidir nabiy sallallohu alayhi vaalamvala sulala deb bir narsadan sug'urib olingan narsani aytadi sulala somiym deb o'zakni aytadi sabzni o'rtasidagi o'zak boru shuni solmiym deydi u kishi qulashni sulolasidan bizni tilimizda ham sulola so'zi kirgan avlod ma'nosida lekin sulala deb avlod ma'nosida aytiladiyu lekin bu yer ozi aima'nosi sulalani ma'nosi min, min, min tuproqni zubdasidan ya'ni tuproqdan olingan qaymog'idan degan degan tuproqdan chiqarib olingan bir qism loydan yaratilgan inson degan qurashni sulolasi degani qurayshdan sug'urib olingan va uning o'zagi bo'lgan kishidirlar rasuli akram alayhisalotu vassalam quash qurash Quraish katta bobolarining ismlari asli ismi fihr fihr e, qurash deb qurash deb o'zi asli qirsh deb akulani aytadi u kishini qurash deb nomlashgan jangda shu akula hujum qilgan hujum qilgani uchun jangovor bo'lgani uchun va ashroful arab arablarning eng sharaflisidirlar ota tomonidan ham ona tomonidan ham arablarning eng aziz kishilarida avlodidirlarmakka ahlidandirlar alloh ban va taologa eng mukarram olloh uchun eng hurmatli bo'lgan allohni nazdida eng mukarram bo'lgan ollohni yurtlaridandirlar ollohni o'ziga ollohni bandalariga mukarram bo'lgan yurtdan makka ahlidandirlar demak yurtning tug'ilgan yurtning yurtining kishining alloh subhana va taolo yaxshi ko'rgan yurtdan bo'lishi ham e'tiborli ekan o'shanng uchun mana bu shaharga qasam deb makkani alloh taolo aytgan ba'zilar madinadegn uni tafsirda oldin o'tganmiza والتين والزيتون وطور وطور سينين وهذا البلد الأمين. عزة أمر مكي مكرمة دائما بو قال لرده شومده هذا شنو اسمه شومده. والتين نزعم صورة قيان لرده وهذا البلدين أوزدك تقلب أتكلف. ما مصدك. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. قلوبنا نتكلف. زيتون يا قسام تين أنجر يا to'g'ri siynoga qasam deb turib mana bu omon shaharga qasam deb vahazil deb ovozni cho'zib ko'tarib aytganlar shunda makkani nazarda tutganlar vahaal baladil amin oyatidagi baladil amindan murod ham makka demak alloh taolo shu shaharga qasam ichyaptimi demak uni e'tibori bor e'tiborsiz bo'lganda unga qasam ichmasdi qasam ichyapti demak o'sha shaharni demak yurtlarni allohga e'tibori bor nimasi bilan alloh taologa hammasi ham banda hammasi ham maxluq alloh taologa ko'proq o'sha yerda bandalik bo'lishi bilan ibodat bo'lishi bilan alloh taolo o'sha yerda muborak qiladi qiblani makka mukarramaga qo'ygani uchun o'zini ibodati uchun tanlagani e'tiboridan u yer mukarram bo'lgan ana shu mukarram yurtdan rasuli akram alayhissalotu vassallam yetishib chiqqanlar albatta bu kishi qaysi yurtda tug'ilishi o'zini qo'lida emas undan mas'ul emas lekin o'sha yurtning masalan iymon yurti bo'lishi diyonat yurti bo'lishi fazilat yurti bo'lishining ham insonga bir fazli bor insonga bir yetadigan fazli bor ana shuning uchun يوت كان اسمه قسامي ورسول اكرم عليه الصلاه والسلام يوت لارني مكرمني على ايده فاسدنا حدثنا قاضي القضاه حسين بن محمد الصيد... الصدفي رحمه الله تعالى. قال حدثنا القاضي ابو الوليد سليمان بن خلف قال حدثنا ابو ذر عبد بن احمد قال حدثنا أبو محمد السرخسي أربع سرخسي يا ممكن أه سرخسي أبو إسحاق وأبو الهيثم قالوا حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن عمرو عن سعيد المقبولي ابن ابي سعيد يعني عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بعثت من خير قرون بني بني ادم قرنا فقرنا حتى كنت من القرن الذي كنت, في كنت منه وعن العباس رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم ان الله خلق الخلق فجعلني من خيرهم من خير قرنهم ثم تخير القبائل فجعلني من خير قبيله ثم تخير البيوت فجعلني من خير بيوتهم فانا خيرهم نفسا وخيرهم بيتا يقارده abu hulara roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilarki men odam bolalarining eng yaxshi avlodida payg'ambar qilib yuborildim avlodma avlod ko'chib kelib toki o'zim chiqqan o'zim hozir turgan avlodda dunyoga keldim dedilar qorin deb avlodni ham aytishadi asrni ham aytadi bu yerda avlod nazarda tutilgan shuningdek yilni ham aytishadi yuz yilni asrni ham qarin deyishadi qarin deganda qirq yilni tushunish ham bor ba'zilar yigirma besh yilni tushungan ba'zilar qirq yilni tushungan lekin iste'molda ko'pincha yo asrga ishlaydi yoki avlodga ishlaydi avlodma avlod ko'chib odam bolalarining eng yaxshi avlodida toiki o'zim chiqqan avlodda yetishib keldim dedilar rasuli akram alayhisalotu vassalomdan oldingi avlodlar u kishidan keyingi avlodlarni orasidagi eng yaxshi avlod rasulullohni avlodlari bo'ladi o'sha kishini o'sha kishi dunyoga kelgan avlod o'sha kishini oilalari o'sha kishini dunyoga kelgan avlodlari eng afzal avlod banu odamda chunki nabiy alayhi salotu vassalom sayidi oladi adam odam bolalarining saididirlar abbos roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisi sharifda nabiy sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki olloh va taolo xalqni yaratdi meni ularni orasida avlodlarini o'sha xalqning avlodi orasidagi eng yaxshilarida qo'ydi qabilalarni tanladi qabilalarni eng yaxshisidan chiqardi keyin oilalarni tanladi oilalarning eng yaxshisidan chiqardi baytdan murod oila arablarda bizda ham xonadon deb qo'yadiu mana shu xonadon yaxshi xonadon deysiz ya'ni shu xonadon ahli demoqchi bo'lasiz u degani mana shu oila degan arablarda avlodni bir qancha tabaqada tabaqalashgan ya'ni masalan katta avlodni avlodnis deydi xalq deydi bizni tilimizda xalq millat deydi o'sha xalq millatni katta katta oilalari bor qabilalar bo'ladi ularni qabila deydi pastdan chiqadigan bo'lsa oilalar oilalarni tepasida fasila fahid batin deb ko'tarilib boradi batindan keyin tepada imora bor imoralarni jamlagan qabila bo'ladi qabilalarni jamlagan shab bo'ladi bizni tilimizda o'sha shabni xalq deydi o'zbek xalqi deymiz masalan o'shani olti daraja yetti darajada bo'lib aytishadi masalan banu hoshimni banu hoshim qurashni avlodlaridan bittasi banu hoshimni masalan fahid deydi yoki batn deydi banu hoshimga o'xshaganlarni jamlaganni qudashni qabila deydi qudashga o'xshaganlarni jamlaganni imora deydi ularni jamlaganini keyin yo imora qabiladan keyin imora keyin qabila keyin sana yani shu tabaqalardan bittasida eng quyularida ashira oila deyishadi o'shani bayt ham deyishadi yoki usra deydi bizda undan ham quyidagisini o'sha oila ya'ni kishilarni eng yaxshi qabil qabilalarni qaradida orasidan eng yaxshi qabilani tanladi qabilani ichidagi oilalarni qaradida orasidan eng yaxshi oilani tanladi o'sha oiladan mani keyin dunyoga keltirdi men nafsi shaxsiyati eng yaxshi kishiman oilasi eng yaxshi kishiman butun odam bolalari orasida eng yaxshi oila egasiman eng yaxshi shaxsiyat egasiman nafs so'zi keladi nafsim qo'lida bo'lgan zotga qasamki muhammadning nafsi qo'lida bo'lgan zotga qasamki degan hadislar keladi bu yerda hamnafsan nafs jihatidan eng yaxshisiman deyaptilara o'sha nafs nima desa shu shaxsiyatni nazarda tutganlar yoki o'zlikni ya'ni tafsirida aytiladiki nafs desa nafsi muhammadi nima degani vanafs muhammad muhammadning nafsi qo'lida bo'lgan zotga qasamki desa biz muhammadning joni qo'lida bo'lgan zotga qasamki deb tarjima qilinadi ko'pincha nafsni jon ma'nosi ham bor bu tarjima ham to'g'ri buzuqemas ya'ni to'g'ri tushadi ma'noga lekin ulamolar ko'pincha nafsni tafsir qilganda

muhammadning alayhilotvaalam ruhi zoti sifatlari holatlari harakatlari va sakanotlari qo'lida bo'lgan zotga qasamki degan ma'noni tushunishadi hmm. kengroq tushunadi yani bu yerda ham ularni nafs jihatidan eng afzalman deganda de, ruh jihat ruhiy jihatdan zoti jihatidan butun borligi hatto tana jihatidan tanada ham eng afzal uch kishi o' eng chiroyli jism o'sha kishiniki bo'lgan harakatlarida sekenat, sakonatlarida e, holatlarida sifatlarida e, botiniy sifatlari zohiriy sifatlari jismoniy sifatlari ruhoniy sifatlari hammasida odamlarni eng yaxshisi ana aniu nafsan degani shuni hammasini o'z ichiga oladi ruhlari eng komil jismlari eng komil sifatlari eng komil axloqlari eng komil har bir harakatlari sakonatlari eng komil hatto rasuli akrom alayhisalotu vassalomni o'zlariga xos sifatlaridan biri ma'sumliklarini e, dalillaridan biri yomonlikni biror marta nafslari ham xohlagan emas ichlari ham inson gohida gunohga ichida o'y tug'iladiyu qilmasa ham o'sha o'y tug'ilgan emas rasulullohda gunohga o'y tug'ilgan emas gunoh esliga kelmagan alloh taologa yoqmaydigan narsani qilish asli eslariga kelmagan شو درجة ده باك الله تعالى يعني ما وعن وعن وائلة ابن الأسقع وثيلة ابن الأسقع وائلة ابن الأسقع هذا إمام صحابة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله اصطفى من ولد إبراهيم إسماعيل واصطفى من ولد إسماعيل بني كنانة واصطفى من بني كنانة قريشا واصطفى من قريش بني هاشم Mustafa'ni min Bani Hashim. Vasile ibn Asqa'dan rivayet kılınadı. Allahu kishidan razı olsun. Resulullah aleyhissalatu vesselam ettiler ki Allah Teala İbrahim evlatlarından İsmail'ni tanladı. Yani İshak bilen İsmail halası da iki oğuz. İki de perzendi bu arada. İki oğlardan İsmail'ni tanladı. Yani İsmail'ni Allah Teala efzel tuttu diyen, tanladı diyen. İsmail'ni evlatlarından Kinana evladını tanladı. kinonadan qurashni tanladi qurashdan banu hoshimni banu hoshimdan mani tanladi istafa Sa degani tanlab oldi degani sofa so'zidan olingan tozasini tanlab olish mustafa degani shu mustafa rasulullohni sifatlaridan bittasi ya'ni toza eng tozasini tanlab olib safosini sofini tanlab olib sofini tanlab olib sofini tanlab olib eng sofi qolsa o'sha mustafa bo'ladi قال الترمذي وهذا حديث حسن صحيح امام الترمذي من حديث حديثنا وسيله ابن اسقان حديثنا حسن وصحيح دينا كلام حسن قوسته بيربت دمك قول يزمد بعض وفي حديث عن ابن عمر رضي الله عنه رواه الطبري رحمه الله انه صلى الله عليه وسلم قال ان الله جل جلاله اختار خلقه فاختار منهم بني ادم ثم اختار بني ادم فاختار منهم العرب ثم اختار العرب فاختار منهم قريشا ثم اختار قريشا فاختار منهم بني هاشم ثم اختار بني هاشم فاختارني منهم فلم ازل خيارا من خيار الا من احب العرب فبحبي احبهم ومن ابغض العرب من أحب العرب فبحبي أحبهم ومن أبغض العرب فببغضي أبغضهم. ابن عمر رضي الله عنه دنت بريق قال رواية رسول الله صلى الله عليه وسلم يدلك الله سبحانه وتعالى بُتُن يرَت يرَى المشلَرَ رَسْدًا أُدَمْ بَلَرْنَ تَلّد. كُب مخلوقات الأرْبُرْ أُدَمْ نَعْلَا هِدَةَ تَلّد. أفزر قلب يرَت. أُدَمْ بَلَرْنَ عرب لارن. tanladi arablarni orasidan qurashni tanladi qurashni orasidan banu hoshimni tanladi banu hoshimni orasidan mani tanladi mani ixtiyor qildi ya'ni bardavom ravishda eng yaxshisidan eng yaxshisidan bo'lib keldim man avlodma avlod kimiki arabni yaxshi ko'rsa arablarni meni yaxshi ko'rganidan yaxshi ko'ribdi kimiki arablarni yomon ko'rsa meni yomon ko'rganidan yomon ko'ribdi dedilar bu yerda arablarni masalan bitta arab odamni sizni g'ashingizni keltirsa yomon ko'rishingiz yo ya, sizga yaxshilik qilsa yaxshi ko'rib qolishingiz emas bu arab qavmi sifatida millat sifatida yaxshi ko'rib yomon ko'rishingiz siz rasuli akram alayhialotu vassalomni nasablari shundan bo'lgani uchun arablarni yaxshi ko'rsangiz demak rasulullohni muhabbatiga tovbe muhabbat bo'ladi ilgaridan shunday bo'lgan bizni diyorlarda o'sha xo'jalarni xo'jalar deb alohida hurmat qilishgan xojalar yoki xo'jalar deb saidlardeni sayid so'zini forsiy lahjasi forsiy tarjimasi hoja bo'ladi ko'pincha shu ayni payg'ambar avlodiga emas ko'pincha sahobalarni avlodiga ishlatishgan urflar har xil lekin hatto voha bilan vodiyda farq qiladi ba'zi urflarni aytyapman m o'shanda o'shalarni alohida hurmat qilishgan endi shu yerda o'sha muhabbat o'sha alohida hurmat qayerdan kelib chiqqan hatto fiqhiy kitoblarimizda buni ahkomlari bayon qilingan qaydan kelib chiqqan rasuli akram alayhissalotu vassalomga bo'lgan muhabbatdan kelib chiqqan rasulullohga ke bo'lgan e'tibordan kelib chiqqan bu albatta rasulullohga bo'lgan muhabbat vojib muhabbat u kishiga taalluqli muhabbat ham o'shanga tobe bo'ladi endi hali hattoki o'sha xo'jalarni qizini olib bo'lmaydi qorachalar oddiy odamlar saidni qiziga uylanib bo'lmaydi degan gaplardan bo'lgan bu harom qilish ma'nosida aytilgan emas yoki yani nikoh durust bo'lmaydi degan ma'noda aytilgan emas balki keyinchalik nizo chiqmasin deb <laughs> aytishgan xudd shuningdek kambag'al bilan boyni ham nikohi aytiladi o'zi aslida kafoat deyiladi yoki kufu deyiladi ya'ni teng tengi bilan bo'lsin degan fida u qachon keladi masalan bir ayol bizni mazhabda yoshi katta ayol masalan bir oilaga turmushga chiqdi otasidan so'ramasdan chiqib qo'ydi o'zini tengini topib teaotgan bo'lmasa otani ajratib olishga haqqi bor nimaga desa chunki uni uni oilasiga narigi oilaga quda bo'lish uyat bo'lishi mumkin ota shuni ajratib olishi mumkin yoyinki masalan deylik birovga aldanib tegib tegib qoldi holbuki u masalan o'g'ri kisour ekan boshqa ekan otani ajratib olishga haqqi bor ana shu o'rinda kafoat so'z darajasi ishlaydi qoidalar ishlaydi kufmi kufma bu bu oila shuningdek kufulik nima uchun ishlaydi istihbob darajasida ya'ni mustahab deydi nima uchun ulamolar tajribadan kelib chiqib aytgan buni tajribada boy bilan kambag'al quda bo'lsa nizo chiqavergan boyni qizi zo'r sharoitda yashaganbo'lgan xodimlari bo'lgan bir kambag'alga tegsa bechorani xodimi yo'q o'zi ishlaydi vaqti yetmaydi kir yuvish kerak boshqa qilish kerak oyimchani unga toqati yo'q keyin nizo chiqadi erni mensinmaslikka -me o'tadi erni mezimagandan keyin erni ham erkaligi qo'zib nizo chiqadi keyin bolalar yetim bo'ladi mana shunaqa <laughs> nizolar kelib chiqqandan keyin ulamolar aytishganki to'xtanglar boshidan boshlab shu qoida qo'yaylik teng tengi bilan bo'lsin degan qoidani qo'yishgan şey, o'sha o'shanda mundoq qarashsa qaysi jihatlardan kishilarda farq bo'lyapti o'shanda nasab jihatidan ham bo'lgan nasab jihatidan ham masalan oliy nasab oilani qizi quyi nasabdagi erkakka tushib qolsa orada nizo chiqqanda ozgina vaqt o'tgandan keyin aytganidek bo'lmasa sen o'zi menga loyiq emas edininu dadam senga de mani undoq bundoq deb nizo boshlangan mensinmaslik boshlangan zayd ibn holisa roziyallohu anhuga zaynab onamiz tekkanlarida rasuli akram alayhism jiyanlari zaynab mensimagan o'shunda shikoyat qilib kelgan zayd keyin payg'ambarimiz alayhisalom makkam o'sha xotining chunki zaydib holisa qullikdan chiqqan raulullohni qullari bo'lgan keyin ozod qilganlar boqib olgan bolalari bo'lgan u zaynab xudashni oliy nasablaridan nimaga yashonmagan nasabdan kelib chiqib yashonmagan uni siz yo' nasabda farqi yo'q u deyverasiz lekin baribir bir kun kelib turib ichib ketib qolaveradi o'sha şey, narsalarni ulamolar ko'rgandan keyin saidlarga xo'jalarga oddiy odamlar mayli qizini bersinu qizini olmasin ularni keyin nizo chiqyapti deb aytishgan u nikohni durust durust bo'lmasligi nuqtai nazaridan emas halol harom nuqtai nazaridan emas joiz nojoizlik nuqtai nazaridan emas keyin nizo chiqmasin degan maqsadda aytilgan keyin nizo chiqib ikkl oilani o'rtasi buzilmasin bolalar yetim qolmasin deb aytishgan e, ammo lekin shuning uchun aytiladiki agar e, ahli ilm bo'lsa ahli fazl bo'lsa bemalol degan chunki musulmon jamiyatda ahli ilm ulug'langan o'shain uchun saidni qizi ham ahli ilmga tegsa nasabi bilan ustun tutolmagan o'zini musulmon jamiyatida ahli ilmni obro'si baland bo'lgani uchun e, saida ham yani said avlodi bo'lgan ayol ham ayol ham ahli ilm bo'lsa bir kishi qul bo'lsa agar men sendan afzal deyishga botin olmagan chunki ilmni hurmati bo'lgan jamiyat shuning uchun so'poo qoracha o'g'li said qizidan kam yo said o'g'lidan kam muallim bo'lsa e, qoracha o'g'li xoja o'g'liddin kam muallim hmm. bo'lsa sayiddin o'tar ham degan sayyid payg'ambar avlodi hoja sahoba avlodi qoracha o'zimizda oddiy odam qoracha o'g'li xoja o'g'liddin kam xo'ja o'g'liddin kam deydi de. ularni urfida de, biz diyorda yozilgan kitobda shu so'pollayor so'pollayor sulxondayoda qabrlari ko'ryapsizmi xo'ja demak payg'ambar avlodi bo'lmagan sahoba avlodi bo'lgan qoracha degani arab avlodi bo'lmagan oddiy ajamni avlodi bo'lgan kishilar qoracha o'g'li oğlu, xo'ja o'g'lidan kam ammo o'sha qoracha o'g'li muallim bo'lsa sayiddan yani ham o'tadi endi qoracha o'g'li oddiy odamni avlodi sahobani avlodidan martabasi past ammo ahli ilm bo'lsachi payg'ambar avlodidan ham ustun bo'ladi nafaqat sahoba avlodidan demoqchi bo'ladi shunda xo'ja bilan sayidni ajratadi sopol xo'jani saiddan quvga qo'yadi undan murod nima sahobani avlodi xo'jadan murod sahobani avlodi sayiddan murod payg'ambar avlodi ahli ilm bo'lsa oddiy insonni bolasi nafaqat xo'jadan balki saiddan ham o'tadi deydi ana shu urflardan kelib chiqib ulamolar sayid avlodi qizi o'sha oddiy odam bolasiga ke, tegmasin keyin shu muammo chiqmasin nizo chiqmasin keyin deb tavsiya berishgan ammo ahli ilm bo'lsa ahli fazil bo'lsa yoki ikki tomon rozi bo'lsa ikkala tomon kelishsa keyin nizo chiqmaydigan bo'lsa bemalol endi arablarni ma yaxshi ko'rgan odam arablarni yaxshi ko'rib yaxshi ko'radi yomon ko'rgan yomon ko'radi deganlari e, demak o'sha arab millati sifatida yaxshi ko'rish yomon ko'rish bitta arab odamni yaxshi ko'rish yomon ko'rish emas u tushunarlimi arabni arab millati sifatida yaxshi ko'rish rasuli akram alayhissalotu vassalomga bog'liq mana shu hadislarida bir mo'jiza bor shu mustashdiqlarda arablarni yomon ko'rish bor ilgarida chunki rasulullohga bo'lgan adovatlari ham bor payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomga bo'lgan adovatlaridan hamma musulmonni yomon ko'rishgan va arablarni xususan yomon ko'rishgan hozirgacha o'sha davom etadi hatto masalan bizni diyorga arab islom fathini biz islom fathi deymiz arab fathi demaymiz chunki qo'shinda arablar ham bo'lgan arab emaslar ham ko'p bo'lgan forslar ham ko'p bo'lgan boshqalar ham bo'lgan u islomda arab fatha deyilgan emas islom bitta o'yin hamma millat qo'shilgan uni ichiga uni ichida qul bo'lgan boshqa ham bo'lgan arab ham bo'lgan ajam ham hammasi bo'lgan balki ajam arabdan ko'p bo'lgan qo'shinni soni ichida lekin yetakchilar sahobalarni avlodi bo'lgani uchun arablar bo'lgan tobirlar tobirlarni avlodi bo'lgan fotihlar bo'lgan arab istilosi deb atashgan lekin tarixda asli buni arab istilosi degan atamani sharqshunoslar kirgizgan kirgizgan asli o'zimizni tariximizni o'zimiz yozganmiz yozganlarimizni o'qisak agar u arab istilosi deb yozib berganlar ular dushmanlar yozib bergan keyin bizni mustamlaka qilganlar bor oxirgi asrlarda bizni mustamlaka qilib qirib qirg'in barot qilib otalarimizni yuz yil taqriban surgun qilib o'ldirib qatl qilib yakson qilganlar shular bizga tarix yozib bergan bizni tariximizni biz o'shani o'qib o'tiribmiz hozir o'zimizi tariximizni o'zimiz yozmasdan o'zimizni otamiz yozgan tarixni o'qimasdan dushmanlarimiz bizga yozib bergan tarixni o'qib o'tiribdi ko'pchilik o'shanda kirgizilgan arab istilosi degan shuning uchun bizni tarixiy asarlarimizni qarang bizni mustamlaka bo'lishimizdan oldingi asarlarda arab istilosi degan istiloh yo'q unaqa atama yo'q balki islom fatha deyilgan yani. de, to'rt asrda musulmon bo'lgan bizni yurt to'rt asr nimaga chunki majburlangan emas musulmon bo'lishga da'vat qilingan xolos majjusiy majusiy bo'yi nasroniy nasroniy bo'yi yashayvergan avlodma avlod majburlangan emas bu man mustamlakachilarchi xudo degan odamni qatl qildi nimaga majburladi xudosizlikka yigirma besh yil muddat qo'yib yigirma besh yilda bitta ham musulmon qolmasligi kerak degan qirg'in barot qilgan yana o'zlarini keyin bizga madaniyatni olib kelgan shafqatli og'a qilib ko'rsatgan keyin o'zini o'zini og'a qilib ko'rsatib o'zini afzal deb bizga bizni qalam qilib manqurtga aylantirish uchun ajdodlarimiz bizga yomonlagan holbuki islom bizi bizda to'rt asrda o'rnagan to'g'ri masalan o'n besh yilda imom xuto yetti yuz o'n beshinchi yildan o'ttiz yetti yuzdan yetti yuz o'n beshinchi yilgacha katta katta mamlakatlarni davlatlarini ag'darib o'rniga musulmon hokimiyatni qurgan lekin odamlarni musulmon bo'lishga majburlagan emas yaqin to'rt asrda bizni xalq bizni diyor ahli to'la musulmon bo'lgan avlodma avlod o'tib sekin sekin o'rganib qalbidan iymon keltirib chunki islomda nima uchun majburlanmaydi ba'zi bir mutashaddidlar islomda majburlash yo'q xohlasa musulmon bo'lsa xohlasa bo'lmasin marhamat kofir bo'lib yashayversin desangiz go'yoki islom uchun kuyinmayekan deb ko'rinadi yo'q islom uchun kuyunish shu nimaga majburlab qilinsa agar odamlarni musulmon munofiq ko'payadi tashida musulmonman deb qo'yib ichkarida xohlaganini qiladigan munofiq ko'payadi chunki insonlarni qalbi e'tiborlik dinda tilemas shuning uchun tili bilan islomga kirganman desa qabul qilinadi ammo majburlanmaydi bilasa qilib bo'lsa ham aytasan yoki hochni inkor qilasan yahudiylikdan chiqasan deb majburlanmaydi mana xudosizlar majburlagan xudosizlikka majburlab ro'za tutgan odam suv su ichirgan uyda bismilloh chiqib qolsa qatl qilgan otalarimiz shunday davrlar qatag'onlarni ko'rgan uydan bismillah rohmon rohim chiqib qolgan odamni olib borib otavergan uyda namoz o'qigan odamni poylab derazadan bundoq ko'rib qolsa namoz o'qiyotgan odamni kerib bosib ketib otavergan nimaga shunaqa qilgan musulmon qolmaydi birorta musulmon qolmaydi faqat dinsiz jamiyat yaratamiz deb shunga uringan yuz yil urindi bo'lgani yo'q bo'lmaydi ham insonni fitratiga qarshi u ovqat yemaydigan jamiyat yaratamiz degande gap u u albatta odamlar yashirib bo'lsa ham yeydi bu behuda urinish xolos chunki olloh insonni fitratiga solgan sig'inishni inson sig'inishga muhtoj shunday yaratgan olloh dinsiz jamiyat yarata olmaydi hech kim albatta dindor bo'ladi qaysidir dinga mansub agar dinga bo'lmasa nimagadir sig'inadi baribir iloji yo'q nimagadir sig'inadi inson sig'inmay to'g'ri masalan bir qancha odamlar qilib bo'lishi mumkin dinni inkor qilgan sig'inishni inkor qilgan lekin tabiat soflab qoladi bari baribir bari. iloji yo'q uni o'zgartira olmaydi mana yuz yil urindi yuz yildan keyin shundoq erkinlik bersa hamma musulmon yani. bo'lib turibdi yana yigirma besh yil o'ttiz yil qirg'in barot qilib munday qarasa yana besh yuzta mingta qori o'tiribdi xalqni ichida urush <laughs> davrida andijonni o'zidan necha mingta qori chiqqan urush davrida qirg'in barotdan keyin o'zini usta duradgor shu suvoqchi qilib ko'rsatib yuravergan lekin hofiz quron bo'lgan juda ko'pchilik qora aka desa qora aka demaman usta aka degin degan lekin o'zi xor bo'lgan hofiz bo'lgan odamlarni tabiatida xilqatida bor majburlash şey yo'q dinda ammo u dinsizlar majburlaydi asli terroristlar o'shalar asli terrorist o'shalar shuning uchun terrorist hozirgi kunda ham terroristlar bor islomga mansub bo'lgan o'zlarini nisbat bergan lekin tarixni o'rgansangiz islomga mansub terroristlarni qilgan qotilligi yoki zo'ravonligi yoyinki tajovuzkorligi dinsizlarni qilgan tajovuzkorligi qotilligi vayrongarchiligini oldida yuzdan biran emas agar qaysidir dinga yoyinki qaysidir bir fikrga mansub kishilarni qilgan terroristik harakatlari uchun o'sha fikr yoki o'sha dinga taqiq qo'yish kerak bo'lsa birinchi bo'lib ateizmga taqiq qo'yish en kerak eng katta qirg'in barotni qotillik qilganlar shular oxirgi asrda lekin umumiy tarixda oladigan bo'lsangiz ming yillik ikki millik nasroniylik salb yurishlar eng katta qatag'on salb yurishlarda bo'lgan undan keyin mo'g'illarda bo'lgan undan keyin dinsizlarda bo'lgan ammo musulmonlarda vahima qilib xuto musim samarqandni yoqib yuborgan u bu deydi hisoblaydigan bo'lsangiz bularni qilgan ishini yuzdan biriga ham to'g'ri kelmaydi bitta qal'ani yoqqan xolos u ham nimaga uch marta xiyonat qilishgan ittifoq qilib yana xiyonat ittifoq qilib yana xiyonat kıyarat qilish xiyonatdan keyin qilgan kıyarat uni ham lekin xalqqa tekkan emas qo'shnin bilan urushgan xalqqa tekkan emas ammo bularchi erkagiu xotinni yoshi qarini hisobga olmasdan qirgan mo'g'ullar ham shunday qilgan sakkizlar ham shunday qilgan ateistlar ham shunday qilgan o'rislar kirganda birinchi oq poshoh davrida ular ham nasroniy bo'lgan ular ham qirg'in barot qilgan undan keyin balshaviklar keldi xudosizlar ular ham qirg'in barot qildi yana o'zlarini keyin madaniyatli odamparvar xalqparvar qilib ko'rsatadi keyin otangizni o'ldirib sizni yetim qilib baqib xohlaganini o'rgatib ana yani shu yolg'on yozilgan tarixlarni orasida o'qiysiz arab istilosi degan narsani ammo o'zimizni ajdod yozgan tarixni o'qing fath deyilgan islom fath deyilgan haqiqatda fath bo'lgan chunki xalqn qirilgan emas va katta taraqqiyotga va katta yuksalishga sabab bo'lgan ajdodlarimizni qarang biz faxrlanadigan ajdodlarni qarang ibn sino beruniy xorazmiy buxoriy termiziy islomdan oldin bormi shunaqa odam yo'q na fanda bor na dinda bor bizni yurtda yetishib chiqqanlar bormi shunaqa katta insoniyatga katta xizmat qilganlar yo'q unga islomni aloqasi yo'q qanaqasiga aloqasi yani. yo'q nimaga oldin bo'lgan bo'lsa bo'lmasa bizni oldin tariximizni zo'rga qutayba yoqib yuborgan deydi e yoqib yoqibyuborgan bitta qal'adagina xolos bitta qal'adagi bitta kitobni yoqib yuborsa tarix yo'q bo'lib ketadimi mo'g'ullar kelib bosganda bizni madrasalarni hammasini yoqib kitoblarni yoqib oqizib yborgan undan keyin o'ris kelib qanchasini peterburgga tashlib ketdi odamlar qo'rqqandan bismilloh chiqsa ham qamab o'ldiravergandan keyin odamlar o'zlari yoqib yubordi ko o'shandan qolganini o'qib tugat hozir o'zi <laughs> asli bo'lsa bitta qal'adagi bitta kitobni yoqib yuborsa tarix yo'q bo'lib ketadimi asli tarix bo'lsa qolish kerak u qani yo'q umuman yo'q bo'lgan demaysiz bo'lgan albatta kimlardir bo'lgan lekin tarixda qoladigan odamlar E, katta iz qoldiradigan odamlar bo'lmagan bo'lmagani uchun biz bilmaymiz bilmayapmiz tanimayapmiz o'sha şey, islomga adovati borlar arabga ham adovati bor arab istidosi deb undan oldingi o'zligimizni tiklashimiz kerak deb avestoni targ'b qilib yurdi bir to'qsoninchi yillarda ikki minginchi yillarda o'xshamadi bitta avesto bilan bir narsa qilib bo'larkanmi u avestoni o'zi o'qib ko'rsangiz bir yetakchi bo'ladigan gap yo'q uni ichida yarmi ertak yarmi boshqa yaxshi gaplar ham bor tilini biladigan odamni o'zi yo'q o'zi asli <laughs> to'la biladigan taxminiy gaplar qanaqa qilib butun millatga yetakchi bo'ladi o'sha taxminiy gaplar tariximizni tiklaymiz o'zligimizni tiklaymiz deyishdan morat o'zligi tiklash emas islomni yo'qotish afsuski iloji yo'q uni qilolmadi ular bundan keyin ham qilolmaydi inhalloh bilan millatni boshqarib bo'lmaydi ammo islom bilanchi agar tariximizni o'rganadigan bo'lsak oddiy qozilikni o'rganing man shu to'g'rida bir qancha qo'lyozmalarni o'qib chiqdim yaqinda ilmiy ish qilmoqchi bo'lib alhamdulillah mashaloh biz e, hozirgi qonunchiligimiz ham o'sha darajaga yetganmi bilmadim man o'ta daqiq halol harom masalasi savdo sotiq masalasida o'ta oliy darajada huquqshunos bo'lgan hammasi islom madaniyati shular abdulla qodiriyni birov ikkita odam gaplashayotgan bo'lsa uchinchi odam o'ziga qaratmoqchi bo'lsa <laughs> deb yo'talib qo'yadiyu qayda o'sha islom madaniyati shu otani aytganini qilish islom madaniyati onani hurmat qilish islom madaniyati qanaqa qilib yo'qotib yuborasiz buni shuni hammasini yo'qotib quligan o'rislarni madaniyatini olish kerakmi Biz endi bizni deb mana bu yerda o'sha siz mana bu hozirgi meni yomon ko'rgani uchun arabni yomon ko'radi degan gaplarni ko'rasizki islomga dushman bo'lganlar shu arab harfini ham yomon ko'rganda islomni yo'qotish uchun o'rniga bizni xalqimizdan o'ziga qaram bo'lgan manqurt bir millatni yasash uchun qilgan bu arab harfini ham shuning uchun yo'qotgan o'shanng uchun o'tgan asrda to'rt marta almashdi bizni imlo yigirma to'qqizinchi yil lotincha qilishgan o'ttiz sakkiz o'ttiz yettinchi yillari kirishaga o'tkazgan keyin yana lotinchaga o'tdi o'tkazaman deb urindi hali to'la o'tgani yo'q undan oldin arab harfida bo'lgan hamma loto harfini qilishi mumkin yomon narsa emas lekin uni ham to'g'ri ishlashgani yo'q lekin o'sha yigirma to'qqizinchi yillarda arab harfini yo'qotishdan maqsad nima edi biz tariximizni o'zligimizni yo'qotish o'ziga qaram bir millatni yaratish bo'lgan o'shaning uchun mana o'zimizni ajdodimizni xatini o'zimiz o'qiy olmaymiz hozir qo'lyozmalarda yigirma mingta qo'lyozma turibdi o'qiy olmayapmiz o'zimizni tariximizni o'zimiz o'qiy olmayapmiz otamizni ismini ruxsat beryapti bizga dadangni atana qo'ygan deb o'ldirib turib otamizni o'ldirib bizni yetim qilib keyin bizga otamizni ismini o'rgatyapti haligacha man bizni tariximizni asosli ravishda va ilmiy ravishda yozgan odamni ad, e, topolmadim hatto man sharshnoslikda surishtirdim shuni ham arab ulamolari ba'zilari menga iltimos qilishdi e, tadqiqotchilar o'zingni yurtingda biz mavron nahrga qiziqamiz mavoron nahrda mavoron nahrni tarixi yozilgan ilmiy asarlarni haqiqiy ilmiy xolis yozilgan asarlarni va turli jabhadan yoritilgan asarlarni bizga topib berdiyudi man en di o'zim tarixshunos emasman shuning uchun sharqshunosdagi ba'zi o'rtoqlardan so'radim so'rasam topib berishomadi hammasi o'ris yozgan narsalar a u dushmanni gapiga ishonib bo'ladimi asli o'sha voqeani ko'rganlar yozgan emasda uni voqeani ko'rganlar yozsa keyin ishonsangiz bo'ladi o'sha yozgan odam ham ishonchli bo'lsa keyin voqeani ko'rganlarni dushmaningiz o'qib turib xohlaganini sizga aytib beradigan bo'lsa qanaqa tarix bo'ladi u otangizni o'ldirib onangizni surgun qilib turib akangizni qul qilib keyin sizga otangiz haqida hikoya to'qisa bir odam ishonasizmi shunga otang bunaqa edi onang bunaqa edi o'shann uchun surgun qo'yamiz mana akang biz boqding mana katta bo'ldi mana sen ham yaxshisan deb o'qitsa birov ishonsa bo'ladimi shunga ishonib bo'lmaydi albatta illo o'ta ham aqli ojiz odamgina ishonishi mumkin aldangan odamgina qul tabiat hur odam ishonolmaydi bunga biz o'zimizni tariximizni asosiy ravishda yozgan qo'llanmani kol, to'g'risi man topib berolmadim endi balki bordir lekin man o'zim bilmadim va sharshunosligi o'rtoqlar ham bilishmadi mana bu bizni kamchiliklarimizdan shu shu yerda man aytmoqchi bo'lgan narsa o'sha şey, arablarga bo'lgan adovatdan kelib chiqqan shu narsa asli islomga bo'lgan adovat jumladan muhammad alayhissalotu vassalom o'sha uchun o'sha oşu odamlarni kitobini o'qiganlar musulmon bo'lsa ham ko'rinishda sizga o'xshab qo'lini duoga ochib tursa ham lekin gaplashsangiz o'z uz o'zidan o'sha adovat tepchib chiqib qoladi gapni orasidan chunki oshanaqa o'qitilgan u ham bechora mazlum shunaqa o'qitilgan bir sherim bor edi mana o'shanda bor edi otang xatin o'qiyolmay hayron o'zing otang xatin o'qiyolmay hayron o'zing o'z tarixing bila olmay giryon o'zing yovning so'zini takrorlovchi biryon o'zing o'z surating qachon o'zing chizib berasan buxoriyni bizga qachon tug'ib berasan o'zimiz tariximizni o'zimiz yozishimiz kerak chiroyli qilib eski qo'lyozmalardan qilib bo'lsa ham yozayotganlar bor deb bilaman alhamdulillah bo'lishi kerak yozayotganlar bo'lishi kerak hozir ham bo'lishi kerak lekin man o'zim bilmayman lekin ilmiy o'ta ham puxta qilib o'zimizni maktab uchun emas dunyoga namuna qilib bera oladigan kitobni asarini topolmadik maktab uchun yozaveradi lekin dunyoga namuna qilib beriladigan bir asarni topolmadik tarixiy ilmiy asar sababi o'sha arablarga arab harfini yo'qotib yuborgan va o'sha tarixlarni o'qiganlar o'z o'zidan islomni yomon ko'rib arablarni yomon ko'rib o'sgan ما نبو رسول الله عليه الصلاة والسلام عرب لرني ومن كوروش نوز لرني ومن كوروش باقلب قويش لرده شو مانع بار وعن ابن عباس رضي الله عنهما ابن عباس رضي الله عنهما دان رواية قلنا لكي أن قريشاً كانت نوراً بين يدي الله تعالى قبل أن يخلق آدم بألف عام يسبح ذلك النور ويتسبح الملائكة بتسبيحه ابن عباس رضي الله عنه دان رواية قلنا لكي يعني أوزني rasulullohni gaplari emas lekin u kishi ham hayoldan aytadigan gap emas bu quraysh alloh subhanah va taoloni huzurida odamni yaratishdan alayhissalom ikki ming yil oldin bir nur bo'lib turar edi ollohga tasbeh aytar edi farishtalar uni tasbehi bilan tasbeh aytishardiqachonki alloh subhanahu va taolo odamni yaratgan paytda o'sha nurni uning sulbiga pushtikamariga soldi vaqoa rasululloh sollallohu alayhi vasallam endi rasulullohni o'zlariga nisbat berishga o'tdi gapni rasuli akram alayhisalotu vassalom odam jannatdan tushganda uni sulbida pushti kamarida mani tushirdi alloh taolo yer yuziga va meni nuhni sulbiga pushti kamariga ko'chirdi

pok bachadonlardan o'tkazib keldi toyinki mani ota onamni sulbidan chiqardi birortalari nikohsizlikda yo'liqmaganlar ya'ni odamdan mengacha bo'lgan butun ajdodim hammasi nikohdan bo'lgan deganlar degan hadislar mashhur lekin mana bu hozirgi aytganimiz ibn abbosdan rivoyat qilingan rivoyat bu hadis zaif ya'ni hujjat qilinmaydi zaif degani fazilatli so'zlarda halol harom bo'lmagan masalalarda olinaveradi ammo rasululloh akram alayhisalotu vassalam shu gapni aniq aytganlar deb jazm qilolmaysiz sahiy bo'lsa jazm qilsa bo'ladi rasululloh aytganlar deb ammo zaif bo'lsa aytgan bo'lishlari mumkin aytmagan bo'lishlari ham mumkin jazm qilolmaysiz lekinjazmani aytsa bo'ladigan sahir rivoyat ya'ni nikohdan tug'ilganman سيفاحتان بينك حليدا تقول ما دي جنر. ويشهد بصحة هذه هذا هذا الخبر شعر العباس رضي الله عنه في مدح النبي صلى الله عليه وسلم المشهور. نبي صلى الله عليه وسلم نين شان ردا عباس رضي الله عنه رضي الله عنه أتكن مشهور بر قصيدة بر وشق قصيدة بو خبر نين صحيح دليل بولاد abbos roziyallohu anhu rasuli akram alayhi vassalomni maqtab aytgan qasidalarida ilgari siz soyalarda soyalar ostida bir pok holatda tayyib go'zal holatda edingiz bir saqlangan joyda edingiz shu bir yerdaki varaqlar uzilgandi u yerda degan de, de bundan murod nima zilaldan murad soyalar jannat soyalari odam bilan havvo yurgan jannat soyalar alayhi varaqu varaqlar yulingan deganda de odam alayhissalom bilan havvo onamiz alayhissalom qachonki man qilingan daraxtni yeb qo'yganlaridan keyin kiyimlari yechilib ketib avlatlari ochilib qolganda daraxtlarni barglarini yulib avlatlarini to'sishga o'tganlar shu. alayhima min d shua jannatni barglarini yula boshladilar avlatlarini to'sishga degan oyat olingan o'sha daraxtlar daraxt va balglar yulingan yer bor edi-yu jannati Adn, Adn jannati o'sha yerda soyalarni ostida o'shanda bir o'shanda ham siz bor edingiz o'shanda ham bir o'shanda ham tayyib edingiz ya'ni odamni sulbida pushti kamarda yurgan paytingizda ham toyib edingiz pok edingiz oliy edingiz demoqchi tushunarlimi ana shu mana bu uh, rivoyat o'zi zaif bo'lsa ham bu yoz muhaddis bo'lgani uchun qo'shib qo'yyapti buni hadisni zaifligiga ishora qilyapti bu xabarning sahihligiga dalil xabar qaysi fabu yog'i tepasi emas ahbai meni tushirdi degan so'zlari boru ya'ni umumanki odam alayhissalomdan tortib rasululi akram alayhisalotu vassalom pushtikamardan pushtikamarga bachadondan bachadonga poklar pok bachadondan pok bachadonga ko'chib kelayotganlarini shu xabarni aytgan hadis mana bu hadis zaif bo'lsa ham sanadidi lekin bu xabarni qo'llab quvvatlovchi qasida bor qasida mashhur u qasidan abbos roziyallohu anhu aytganlar rasulullohga qarab rasululloh indamaganlar demakki bu xabar shu jihatdan quvvatlanadi ya'ni bu so'zni rasululloh aniq aytganlar deyolmaysiz demak shu ma'no sahih ekaniga dalil shuki abbos roziyallohu anhu qasidada o'sha ma'noni zikr qildilar va rasuli akram alayhissalotu vassalom tasdiqladilar shukur qildilar deydilar tushunarlimi demak rasuli akram alayhisalotu vassalomni nasablarini alloh subhanahu va taolo ana shunday pok odam alayhissalomdan tortib ulug' shaklda mukarram saqlab kelgan bu ham rasuli akram alayhisalotu vassalomni dunyoga kelishlariga alloh taoloni alohida inoyati rasulullohga bo'lgan ollohni alohida inoyatiki nasablarni shunday pok saqlashi shuningdek alloh subhana va taolo oramizdan chiqadigan ulug' kishilarga ham inoyat ko'rsatsa ana shunday ajdodlarida poklikni salohiyatni alloh taolo ato qiladi shuningdek biz bundan bilamizki avlodlarimizdan ulug' insonlar yaxshi insonlar chiqsin desak oilani pok saqlash kerak nikohni pok saqlash kerak va avlodlarni go'zal tarbiyalash kerak ko'pincha gen suradi deydi masalan e, avlodda o'sha ham tarbiya bilan bo'ladi masalan ba'zi odam o'zi ahli ilm bo'lmaydi lekin ixlosli muhabbatli bo'lib avlodini farzandlarini ahli ilm qilsa bir darajada qaysidir darajada bo'ladi undan keyingi keyingi avlodlar shuni davom ettirsa ularni avlodidan keyin katta olimlar katta yetakchi solih kishilar chiqadi keyin avlodni tozalash ham bor tushunarlii jismoniy genni mulohazasini qiladi odamlar ya'ni suvagi butun bo'lsin ko'rinishi chiroyli bo'lsin debma xuddi shuningdek axloq jihatidan va qobiliyat jihatidan shuningdek salohiyat jihatidan ham shuni rioya qilish kerak ana shu jihatga e'tibor berish kerak turmushga chiqayotganda ham uylanayotganda ham qizni berayotganda ham olayotganda ham shu jihatlarni e'tiborga olish kerak biz doim aytamiz nikohni qoidasida ayol ham erkak ham asosiy ikkita me'yorni olish kerak shu odam bilan sukunat olib sakinat olib taskin olib yashaymanmi yo'qmi nafsiy jihatdan jismoniy jihatdan ruhiy jihatdan ikkinchisi shu odam bilan shu odamdan farzand ko'rib shu odam bilan yashab solih soliha zurriyot tarbiyalay olamanmi yo'qmi mana shu ikkala savolni qo'yish kerak shu savollarga javob bo'lsa bu narsalarni me'yori asosan axloq bilan va odat bilan va hamda qobiliyat bilan o'lchanadi de shu narsalarni agar kimiki kimi me'yor qilib olsa inshaalloh o'sha oila saodatli baxtli bo'ladi va nasab shunaqa qilib darajasi yaxshilanadi demak nasab bilan faxrlanish yo'q nasab bilan yani birovdan ustun ko'rish yo'q ammo nasabni hurmat qilish bor rasululo akram alayhisalotu vassalomni nasablari ulug'lanishi kerak rasulullohni hurmatlaridan kim bo'lsa ham akangizni hurmat qilasizu otangizni bolasi bo'lgani uchun qanaqa odam bo'lsa ham xuddi shunday rasululloh bizga ota bo'ladilar ma'naviy ota bo'ladilar u kishini avlodlari bizga akamiz bo'ladi jigarimiz bo'ladi go'yoki o'shan uchun kim bo'lsa ham o'sha jihatdan hurmat qilib qilvamiz o'sha şey jihatdan ulug'laymiz rasulullohga bo'lgan uhabbatimizdan alayhisalotu vassalom ummat shunday bo'lib kelgan shunday saqlanishi kerak hech qanaqa farqi yo'q menga o'xshagan deb behurmat qilishga o'tganlar rasuli akram alayhisalot vasalomni e, haqlarini bilmaydiganlar fiqhiy jihatdan to'g'ri ammo adabiy jihatdan adabi hurmat saqlanadi doim fiqhiy jihatdan siz bilan bir xil huquqiy jihatdan ammo adabiy jihatdan sizdan ustun ko'rasiz o'zingizdan rasulullohga avlod bo'lgani uchun va rasuli akram alayhisalotu vassalomdan kelgan rivoyatlarda ulamolar alohida to'plam ham qilishgan ibn obiini laknaviyni abuhaa risolasi ham bor bu to'g'rida rasuli akram alayhissalotu vassalomni avlodlariga xosatan shafoatlar borligi haqida rivoyat rivoyatlar bor sahiy rivoyat rasuli akram alayhissalotu vassalomni avlodlaridan o'tgan kishi iymon bilan kelsaki hammasi rasulullohni shafoatida o'shaning uchun ular alohida e'zozlanadi tushunarlimi